Assalamu alaikum Uyghur Heptiligi körürmenleri programımızga hoş geldinler. Mehmet Ataullah ben hoş geldiniz. Rahmet, sen hoş geldin. Hoş buldum. Maheptidiki kızlık noktadaki ben iştimlani jıkkam buldum. Toplaptım. Hem de muşu nim boyunca bir baştan başlap kessek programımızda. Aldı bilen ben bir iki kız nime kılıvasam, gap kılıvasam. Oldu. Ötken hafta biz Xitay Tashqi ishlar ministerligininki Türkiye'deki Ma'rif cemiyetini öz içine algan halda bir kısım Uygur teşkilatlarını Amerika'nınki Demokratiyani ilgari surish fondidan pul aldı deb ayıplaganligini muzokara qilgan edik. Shu jarayonda Türkiye'deki Ma'rif teşkilatınınki yoki kengaytirilgan ism bilan Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligininki bu teşkilatın pul alganligidan xabarimiz yo'qligini va Xitoyninki bu iddiasiga yoki bu bayonotiga doklatiga qarata bir inkos qaytarmaganligini tilg'ab o'tgan edik. Ammo biz o'tgan haftalik kun tartibni to'plagandan keyin Ma'rif cemiyetininki boshlig'i Hidayatullah Uzxon efendim bunun qarata inkos qaytiribdi. Sen ko'rdingmi? Uqmading? Ko'rdim. Biz Amerika'dan pul almadık. Bu Xitoyninki bizga qilgan tuhmati. Ama biz bir qonunluq tashkilot bo'lish sifatimiz bilan har kimdan qonunluq har kimdan Sharq Turkiston davosini qo'llaydigan har qanday tashkilotdan davlatdan pul olish huquqimiz bor, mablag' olish huquqimiz bor. Ama biz olmadik debdi. Buni eskartib qo'yaylik, chunki o'tgan hafta biz bundaq bir javob chiqmadi, rad qilmadi degan gapni degan bo'lg'achqa. Ondan keyin ikkinchi bir eskartadiganim texmi to'g'risi hamda ko'ngil so'zimda deydiganim O'zbekistonda İzzet Büvi deb bir hadimiz batdi yoki opimiz batdi desakmi bo'ldi. O'tgan hafta qazo qilib ketdi. Men o'tgan yili Anqarada Uyg'ur akademiyasining faoliyatida bu opimiz bilan tanishgan. İntayin mehri issiq, millatparvar, vatanparvar bir apash edi. Allah yatqa yerini cennet qilsin. Tuyuqsiz aramızdan ketib qoldi. Endi sen davom ettirsan bo'ladi. Başlayayım mı? 21 Ağustos Xitoy zonesi Li Qiang'ninki Moskva ziyareti oldu. Bunun hem de Li Qiang'ның deyişim de Garip devletlerinin kim o hükümranlık orunu saqlab qilish uchun tirishib atqanligi. Yani keyin Rossiya bilan Jungoning iqtisodiy va texnik jihat Rossiyani va Jungoning iqtisodiy jihatdan cheklab qo'yib atqanligini naql qilib o'tibdi. Ondan keyin bundan keyin bu munosabatlarning tegimi yaxshi bo'lganligini ilgari surdiganligini nima qilib o'tibdi. Ondan keyin bu nimeniki Jungo hozir Rossiyaga Ukrainaga qarshi yordam qilmayotganligini iddia qilayotgan bo'lsa, ammo Ukrainaniki egallishicha Rossiya ishlayotganligi qurol yarog' zapchastlarniki Jungoning ekanligini aniqlab chiqibdi. Shuningga aloqador bir nima bagash. Bu bagash davomlashtirmoq. Li Qiang 21-silan Moskvaga berib Rossiyada davlat ishleri ziyoratida bo'ldi. Amaliyotda bu alayda hamda bunda favqulodda bir yig'in emas. Bu Xitoy Rossiya hukumat boshliqlari o'rtasidagi qarorlik yig'in. Bu qatimqisi 29-chi qatimliq qarorlik yig'in. Bular o'rtasida hamda qarorlik yig'in degan hamda yilda bir qatim yoki yilda bir qatim bo'ldi emasmi? To'g'ri. Belgilab shu vaqt bo'yicha elib berilgan bir yig'in. Shu alayda nima yo'q bu yerda? Alayda bir dunyoga yoki signal bir narsa yo'q. Bo'libmi o'tgan hafta Ukraina Rossiyaning zaminiga hujum qilib kirgandan keyin Xitoy bosh ministrininki Moskvani ziyorat qilishi hamda kishilarda acaba buning bilan munosabatlikmi, Rossiyaga yordam berish uchun bordimi degan bir savolni qo'zg'aydi-da. To'g'ri. Ama undaq emas. Bu qarorlik yig'in. Albatta Li Qiang Xitoyni qo'llaydiganligini bildirdi. Sen degandek NATO, Yevropa davlatlari Xitoyninki Rossiyani
harbiylerde işletkili bulduğan hoş yönelişlik esvaplar bilen, zapçaslar bilen ve materyallar bilen teminlep kelganligini ve Rossiyanınki Ukraynadagi urushni davomlashtirish uchun Xitoyningki asosli qo'llovchi ekanligini tilga olib kelgan. Bo'libmi oldingi Washingtonda chaqirilgan NATO boshliqlar yig'inida bu alayda kuchli til bilan ifodalangan. Hatto Xitoyning ba'zi shirkatlarga jazo beribmi ulgurdi. Amerika, Yaponiya qatorli davlatlar. Shunga albatta buningga dunyo jiddiy qaraydi. Ammo Lichangninki bu qatimqi Moskva yig'ini qarallik yig'in edi. Bilganimizdek oldingi oyda nima Putin Beijingga borib Xi Jinping bilan ko'rishdi. To'g'ri. Mayda, to'g'risi 2 oy oldida 5-oyda Beijingga borib Xi Jinping bilan ko'rishdi. Undan keyin Vyetnamni, undan keyin Chavshanlarni, Shimoliy Koreyani ziyorat qildi. Demak, endi bu qatimqi yig'in Xitoy Rossiya munosabatininki kuchlikininki yana bir isboti. Xitoy Rossiya allaqachon bir tilga olmagan, oshkorlamagan shaklda bir harbiy ittifoq holatiga kirdi. Buni eng kuchli strategik hamkorlik deb atayotdi. Oldingi qatim Putin Beijingda Jungo Rossiya munosabatining yuqori cheki yo'q dedi. Ya'ni eng yuqori pallaga yetdik demoqchi bo'ldi. Bu qatim Li Chang Moskvada Rossiyaninki bosh ministri Mishustin bilan ko'rishdi. Orqadan Putin Li Changni qabul qildi, alayda kutib oldi. Ya'ni ikki davlat o'rtasidagi yuqori qatlamli uchrashish deyishga bo'ldi. Yig'inning konkret kun tartibidagi ishlardan oldin bekitilgan ikki davlatning iqtisodiy siyosiy hamkorligidan sirt alayda bir nimasi yo'q. Bo'ldi. Amsi buningga mushunchalik to'xtalsak yetarli deb o'yladim men. Ancha mushunchalik to'xtalsak. Keyingi nima savol qo'ysak, Hindiston bosh ministri Modininki Ukraina ziyorati bo'lmish 23-avgust. Juma kuni. Juma kuni tunugin. Tunugin. Modininki bayonotida mundaq debdi hamda bu ikki tarafninki bu urush bilan hal qiladigan emas, balki o'tirib Rossiya bilan Ukrainaninki munosabatini urush bilan emas, balki o'ltirib chiroyli hal qilishimiz kerak degan shaklda deb o'tabdi. Buni hamda buni qanday tushunishimiz kerak? Masalan, Hindistonning yoki Rossiyaga yomon bo'lib qolmay, Ukrainaga yomon bo'lib qolmay, ikki tarafga bir shaklda munosabatni saqlab qolish uchun buni dedimi? Ana keyindan 6 hafta ilgarilama nimaninki Rossiya rahbari bilan Modininki quchoqlashib ko'rishganligini, Zelenskiyning noitiliqi, ko'ngli yerim bo'lganligini debdi bu yerda. Bunga aloqador bir ochiqlama beramiz. Bu sen degandek bu Hindiston bosh ministri Modininki Ukraina ziyorati ikki davlat o'rtasida diplomatik munosabat o'rnatilib 1991 mustaqillik jakarladi Ukraina. Hindiston bu davlatni e'tirof qilgandan buyon tunji qatim Hindistonninki bir bosh ministrninki Ukrainani ziyorat qilishi. Ya'ni ikki davlat o'rtasidagi eng yuqori saviyadagi tunji qatimliq bir uchrashishda bu. Modi bu qatim Sharqiy Yevropadagi bir qism davlatlar qilgan ziyorati qatorida Ukrainaga ziyoratga bordi. Bexatarlikni o'ylashib poyezdda bordi, aeroplanda emas. To'g'ri. Yevropa tarafdan Kiyevga poyezdda o'tdi. Endi sen degandek biraz orqa ko'rinishiga qaytsak, o'tgan oyda bu Hindiston bosh ministri Moskvada ziyoratda bo'lgan va Putinninki alayda medal bilan davlat ordenlari bilan mukofotlashiga erishgan va quchoqlashib ko'rishgan. Shu kunning o'zida
Rossiyanınki bombaları Ukraynada bir ballar doktorxonasini bombardıman qilib, nurg'un ballar o'lib ketgan. Shuning bilan Zelenskiy bunga qarta qattiq norozilik bildirgan. Dunyodagi eng chong demokratik bir davlatning bosh ministri qandoq bo'lib dunyodagi eng chong bir qotil, tajovuzchini quchoqlaydi. Buni men qabul qilolmadim debchi norozilik bildirgan. Modimo doktorxonadagi o'lgan Rossiyani ayblamagan asosda o'lgan bolalarningki bolalar uchun ta'ziya bildirgan va Ukrainaga o'ziniki ta'ziyasini yetkazgan. Hamda bu qatim Modi Ukrainaga ziyoratga qilgan vaqtda tunji bo'lib shu doktorxonani o'rnini ziyorat qilishdan boshladi. Ya'ni shu vafot bo'lganlarga qilsang shu yerda qop degan shakldagi gulchambarak qo'ydi shu yerdagilarga, shu ta'ziya bildirdi va shu orqali yana Rossiyani ayblamay turib o'ziniki Ukraina qo'llaydiganligini bildirdi. Hamda ishninki biroz siyosiy va strategiyalik qismiga kelsak, Hindiston taraqqiy qilayotgan davlatlarninki başlamçılardan biri. Xitoy, Hindiston, masalan, BRICS'dagi davlatlarninki kesak oltin davlatlari ichidagi başlamçı davlatlardan biri. Hindiston boshdan tortib men bir taraf turma da'vatidi. Bir taraf turma da'vatidi Ukraina Rossiya urushida. Ammo mayli g'arb davlatlari yoki Ukraina Hindistonni Rossiyaga yonbosdi deb ayblab keldi. Chunki Hindiston hozirgacha Rossiyani oshkora ayblamadi. Ham g'arb davlatlari Rossiyaningki neft eksportiga embargo qo'ygan bo'lsa, Hindiston hozir hamda Rossiyadan eng chong neft import qiluvchi davlatga aylandi. Hozir Hindiston Rossiyaning eng chong neft xaridori. Bu qatimki suhbatdami Zelenskiy asosliqi Rossiyadan neft sotib olmanglar, Rossiya vayron bo'ldi, tajovuzchilikni to'xtatdi deganda Modining degan gapi, biz Rossiyadan neftni azon sotib olamiz. Bu Rossiyaga iqtisodiy naf olib kelmaydi. Agar biz Rossiyadan sotib olmay, buni boshqa davlatlardan sotib olsak, xalqaro neft bahosining o'sib ketishini keltirib chiqaradi. Bu dunyoga ziyonliq, g'aribga ziyonliq. Shuning uchun bizningki Rossiyadan neft sotib olishimizni to'g'ri tushuninglar deganki zag'irchi shakli. Shuning bilan bu jihatdan nima asli qilamadi? Albatta asli qilolmaydi. Chunki Hindiston o'zining davlat bexatarligi va iqtisodiy taraqqiyoti uchun tuzgan plandan mang'idi. Shunga Ukrainaning ko'ngli avaylab yoki qilmadigini bilan Rossiyadan neft sotib olmaydigan ishni qilmaydi. Hozir Hindiston Rossiyaning eng chong neft savdogari va eng chong qurol xaridori. Rossiyadan qurol sotib oldi, eng ko'p Rossiyadan neft sotib oldi. Hamda nima bilan bo'lmasin Hindiston boshdan tortib men betaraf davlat deb keldi va u betarafligini ko'rsatish uchun hamda bu qatim Ukrainaga bordi. Chunki oldingi qatim Moskvaga borgandan keyin hamda bu qatim Kiyevga berish kerakda betarafligini ko'rsatish uchun. Shunga oldingi qatim Moskvaga berib Putinni quchoqlagan bo'lsa, tunugun Kiyevga berib Zelenskiyni quchoqladi. Ya'ni men her ishinglar bilan do'st demoqchi bo'ldi. O'xshashlar Moskvadami tinchlikka chaqirgan edi. Urushmanglar, tinch o'tinglar degan edi. Kiyevdami yana urushmanglar, tinch o'tinglar dedi. Yarashinglar dedi va qo'ldan kelishcha yarashtiruvchi bo'lishni xohlaydiganligini ko'rsatdi. Endi Hindiston Rossiya bilan Ukraina o'rtasida yarashtiruvchi bo'la olamdi degan masalaga kelsak, bo'la oladi. Ma'lum darajada bo'la oladi. Chunki garchi Ukraina Hindistonni Rossiyaga yonbosdi deb kelgan bo'lsa-mu, lekin Hindiston
birli vaqtda G'arb bilan munosabati yaxshi. Amerika bilan, Yevropa bilan. Mushu ziyorat haqidami Oqsaroyning bayonotchisidan so'rgan vaqtda biz Hindistonningki urushni oxirlashtirish uchun tuhfa qo'shilganligiga ishonamiz va qarshi olamiz dedi. Demak, bu jihatdan Hindiston hech bo'lmaganda ikki taraf bilan ko'rishalagan ekan, quchoqlasha olgan ekan. Bir yarashtiruvchilik roli o'ynay olishi mumkin. Ammo bu yerda qalliga shu savol keladi. Acaba Hindistonning bosh ministrini Kiyevga, Ukrainaga Putin avatdimi? Ya'ni Putin Modiga deb sen berib uningga gap qilsang, shuni bilan yarashib qolsak degan shaklda bo'ldimi? Yoki o'zligidan aktiv bu Hindistonningki bitaraf davlat ekanligini ko'rsatish uchun arada men tampon turma deyish uchun buni bir ehtiyoj his qilib bordimi endi-ku? Buni keyingi keyingi kunlarda ko'ramiz. Chunki Ukrainaningki agar Putin shundoq degan bo'lsa deyli, bu yerda ikki xil ahvol kelib chiqadi. Rossiyaning iqtisodini nacharlashib urushga nim bermaganligi. To'g'ri, biri 6-chilardan burun deyildimi, keyinmi? Agar 6-chilardan burun deyilgan bo'lsa, u chog'da Ukrainani taslim bo'l degan gap bu. Gapqanlar arguy men bilan urushmasin. Bana taslim bo'lsin, men uni umay degan gapchu. Agar 6-chilardan keyin bo'lgan bo'lsa, u chog'da men endi uningga tankilanmayapman, yarashib qolsak degan gap. Chunki 6-chilar Ukraina Rossiya urushidagi vaziyat o'zgardi. Ukraina urush boshlanib 2,5 yildan buyon tunji qatim Rossiya zaminiga hujum qilib kirdi. Rossiyaning 1000 kvadrat kilometrdan ortiq zaminni kontrol qilib, hozir shu yerda hukumat boshqarishni kontroliga oldi. Demak, u yerdan chekinib chiqish niyati yo'q hozir uningcha. To'g'ri. Ruslar Ukrainaning sharqiga qanday kirib, bu yerda qo'shaq jumhuriyatlarni qurgan bo'lsa, Ukraina hozir o'xshash shaklda Rossiyaningki Kursk rayoniga kirib shuni qilyotdi. Urushning boshida Rossiya qanday Ukrainaning poytaxtiga hujum qilgan bo'lsa, hozir Ukraina o'zi Rossiyaning poytaxtiga aeroplanlar bilan hujum qilyotdi. Demak, endi bu o'zgar degan gapda shu Modiningki yarashtiruvchi bo'lgan taqdirdami, qaysi shakldagi yarashtiruvchi? Chunki har ikki taraf urush to'xtatishni xohlaydi, ammo o'zining sharti bilan. Ukraina ham o'zining sharti bilan, Rossiya ham o'zining sharti bilan to'xtatishni xohlaydi-da. Ammo bular g'ururini chayinib ketmagan darajada manfaatini qo'g'dagan asosda bir-birininki shartiga kelish jarayoni bu murassa jarayoni bo'ladi. Bu murassa hamda elib berilish kerak, ammo Putin uchuq necha kundan oldidan Ukraina askarlari Rossiya zaminida bo'lgan muddatcha murassani g'azach qila olmaydi dedi. Rossiya tashqi ishlar ministri tunugun shu gapni dedi, o'lish kun. Ya'ni siyosatchilarning so'ziga ishonib bo'lmaydi, bugun ustalda o'tirish mumkin. Ammo hozir berayotgan uchur bu-da. Ammo nima bilan bo'lmasin, biz masalani Hindiston nuqtasidan qarasak, Hindiston degandek birinchidan men bir taraf davlat degan maydonni ko'rsatish uchun Rossiyaga borgan bir ziyoratdan keyin Ukrainaga ziyorat qildi. Bu bir tamponlik strategiyasi, tamponlashtirish strategiyasi. Ikkinchi biri Rossiya bilan Ukraina o'rtasida yarashtiruvchi bo'lish istiki ibodat qiladi. Undaq bo'lsa, bu Hindistonningki bu ikki davlatni yarashtirishda rol o'ynashni xohlaganligini ko'rsatdi. Endi yana bir masala bu yerda Hindiston Rossiyaningki Xitoyga ziyod yaqinlashib ketishini xohlamaydi. Gerçi Hindiston Rossiya Xitoy o'rtasida yo'q. Gerçi Hindiston Rossiya Ukraina o'rtasida tampon turman lilla turma davatgan bo'lsa-mu, ammo Ukrainaningki urush patqida Rossiyaning uzun turib ketib, Rossiyaning ojizlab ketishini
ve acizlab ketken bu Rossiyanınki Xitayga bek beqinib ketishini Hindiston xolamaydi. Shuning uchun Hindiston yana Rossiyanınki Xitayga beqinib qilishdan oldin olish uchun bo'lsa-mu Rossiyani ma'lum darajada qo'llaydi. Ya'ni Xitoyning quliga qarab qog'udek holga tushib qilishni xolamaydi Rossiyaningchi. To'g'ri. Chunki Hindiston Xitoyningki raqibi, dushmani demagandimi. Undaq ahvolda Xitoyning kuchayib Rossiyaningki ojizlab ketishi bu yerdagi strategiyalik tenglikni buzudi. Hindiston, Pokiston, Xitoy, Rossiya shunday rayondagi. To'g'ri. Cho'ng yadro davlati bu Osiyodagi, Sharqiy Janubiy Osiyodagi kichikina bir rayonga yig'iliqliq. Dunyoning eng cho'ng yadro markazi deshki bo'ldi bu ya'ni-chi. To'g'ri. Bundaq ahvolda Hindiston yana Rossiyani Xitoy qarab qolmasin deb qo'llaydi. Bu orqali tenglik o'rnatishga tirishadi. Biz bugun mishinchik to'xtalsak o'qidik bunga bek uzrab ketdi. Qilayli Putinga to'xtalsak nima bo'ladi? Hamma gapimiz Putin bilan. Ukraina nuqtasidan bir nuqtani deb o'tay. Ukraina nuqtasidan bu ziyorat hech bo'lmaganda Hindistonniki tamoman Rossiya tarafda emasligini, Ukrainanınki zimin tutulduğunu itiraf qildiganligini, Ukrainani bir taraf deb qabul qildiganligini ko'rsatdi. Ya'ni harbiy jihatdan, iqtisodiy jihatdan ahamiyati bo'lmasa-mu, siyosiy jihatdan ahamiyati cho'ng. Rahmat. Endi yana bir savol o'tib ketayli. Nimada 19-yillik Rossiya prezidenti Putinning Ozarbayjon ziyorati bo'ldi. Yani ular nayt qizg'in hamda bir-birini tamoq yeb degandek ish qilib. Qurbayatda yetlab kelgandek ham bo'libdi qarsam nayt qizg'in hamda 2018da bir qatam ziyorat etgan, yani 6 yildan keyin ularninki Putinning nima Ozarbayjon ziyorati bo'ldi shunda. Ani keyin Ozarbayjonniki BRICSga nimaga a'zo bo'lishi iltimosi bor ekan. Avval buni deyishdan burun BRICSningki BRICSning to'g'riliq brazilika. BRICS to'g'risida biroz tushuncha berib, anin keyin boshlasak buni. Nimasini? Nima qilayli? Oldi bilan Putinning Ozarbayjon ziyorati haqida azroq to'xtalib, andan keyin BRICSdagi iltimos haqida to'xtalaydi undaq bo'lsa. Tamam. Sen degandek dunyoning ko'p sonli kishilari, shaxsan men Putin Ukrainaning Kurskka qilgan hujumini qanday chekindiradi deb shuning qiziqayotgan bir mezgilda Putin Kavkaz davlatlariga qaratgan ziyoratini boshlab ketdi. Tuyuqsiz Ozarbayjonni 2 kunlik ziyorat qildi. O'tgan dushanba kuni 19-yilda. Deganimdek İlham Aliyev ailesida uyda kutib oldi. Endi bular haqiqatan hamda yaqin kishilar. Chunki hammasi sobiq Sovet Kompartiyasining odamlari. Ozarbayjon mustaqil bo'lganda Abul Fazli Elchibey prezident bo'lgan, o Türk millatchisi odamdi. Ammo uni 1-2 yildan keyin harbiy o'zgarish qo'zg'ab Rossiyaning yordami bilan og'dirib o'tib, yana shu İlham Aliyevning dadalarini akeldi. O burunqi Kommunist partiyaning odamlari. Nima KGB'ning jasuslari bilsa halaqa Putinlar. Bular endi bundan tortib bilishadigan kishilar, to'g'ri. Ammo siyosatda endi haqiqiy do'st bo'lmaydi. Shunga bu yerda Ozarbayjonningki asosli o'ylaydigani Armeniya bilan bo'lgan to'qinishda Rossiyaning qo'llashiga erishish, Qarabog'ning talto'kis, mangulik Ozarbayjonning qo'liga qaytib kelishi va bexatarligini saqlash. Chunki u yerda garchi asosiy rayon hozir Ozarbayjonning qo'liga o'tgan bo'lsa-mu, muqimlik saqlash Rossiya armiyasining qo'lida. Ba'zi yo'llarninki, ba'zi rayonlarninkini 2020dagi to'qinishda 2022dagi yoki bu chog'dagi kelishimda Rossiya ustiga olgan buni-chi. Ustiga elib turib, andan keyin to'xtatgan. Shunga bu Ozarbayjonning asosli manfaatlaridan biri. Bundan qolsa baydab o'tgandek BRICS, ya'ni Kesak altun davlatlari tashkiloti. Bu tashkilotningki asosli qurg'uvchilari va
asosli rolchilaridan biri Rossiya. Bu jihatdimi hamda Ozarbayjondagi Rossiyaningki qo'llashiga va Rossiyaningki Ozarbayjonning xalqaro sahnada taxmo kuchlik rol elishiga Rossiyaningki yordamini elish. Ondan keyin yana bir muhim bir nuqta bizningki nurg'un hissiyotchan kishilarimiz oson hayajonlanib xatolashadigan nuqta. Ozarbayjon Turkiyadan mustaqil tashqi siyosat qo'llanishni xohlaydi. Shunga Rossiya bilan qarshilashib tamamen Turkiyaga biqinib qilishdan qutulish. Chunki Turklarda shu gap bog'liq bir millat ikki davlat. Ozarbayjon bizningki qarindishimiz deydi, ammo huquqning qatorida ko'rdi. Hargiz tang tush bir tuqqandek ko'rmaydi, ok qatorida taxmi ko'rmaydi, shundaqo. Ammo Ozarbayjonningki Turkiya bilan qarindosh bo'lib, yaqin o'tkusi bor, ammo Turkiyaning huquqi bo'g'isi yo'q. Bu O'rta Osiyodagi hamma davlatlar uchun kuchga ega bir qoida, kuchga ega bir hukm. O'rta Osiyodagi hamma davlat Turkiya bilan yaqinlashishni xohlaydi, ammo Turkiyaning ben Turk dunyosiningki boshlamchisi deb turib, aqlli qilishni xohlamaydi. Chunki biri Turkiyaning unda kuchi yo'qligiga ishindi, shunga Turkiyaning keyini kirib Xitoydan Rossiyadan tayoq ishni xohlamaydi. İkinci biri uzun yıllar Ruslarning hukmronligida yashagan bo'lg'achqa, endi kelib Turklarning hukmronligiga o'chib qolishni xohlamaydi. Chunki o'rtaq madaniyat boshqa, o'rtaq din boshqa, o'rtaq kultur boshqa. Sen bilan mehmondorchilik qilib, tijorat qilib, addosh do'st bo'lib o'sdi bo'ldi. Ammo hech kimniki boshqurishni xohlamaydi. To'g'ri. Shunga Ozarbayjon Rossiya bilan bo'lgan munosabatni kuchaytirish orqali Türkiye Rossiya o'rtasida, undan boshqa Iran Türkiye Rossiya o'rtasida, hatto Yevropa Amerika Rossiya o'rtasida strategiyalik tangpunglashtirish siyosatini yo'l qo'ymoqchi va bu doirada, bu tangpunglik ichida o'zining davlat bexatarligi va diplomatik manfaatlarini amalga oshirmoqchi. Hamda to'xtaylik bunga. Nima? Azroq vaqt bersam bir minut vaqt. Endi Putinninki Ozarbayjonni ziyorat qilishi, Putin yana hozir o'tgan bir 2 oyda qarasam Ukraina urush tufayli Yevropaninki Amerikaninki Ukraina Rossiyaga bergan jazosi va Rossiyani yetim qoldirish siyosatini bisbutishga tirishyapti. Qarasang Xitoyga ziyoratga bordi, Shimoliy Koreyaga bordi, Vyetnamga bordi. To'g'ri. Hamda Ozarbayjonga keldi. Ozarbayjondan keyin Chechenistonga borib, Chechenistonda Qur'on tutib, musulmonlarga bo'lib islom dunyosida men islomni qo'llaydigan kishi degan signalni berishga tirishyapti. Ya'ni bu yerdan Putin bir jihatdan nima Ukrainaninki Kurskka hujum qilishi uncha bala parvo qilib ketmayman degandek bir signalni bermoqchi bo'lsa, yana bir jihatdan men g'arbninki qamollarini buzib o'tdim. Meni cheklash strategiyam amalga oshmadi demoqchi. Degandek BRICS davlatlari Yevropaninki, Amerikaninki Rossiyani cheklash, yetim qoldirish siyosatiga moslashmadi. Endi Ozarbayjonningki ikkinchi temaga o'tsak bo'lar. Ozarbayjonningki Kesak oltin davlatlar tashkilotiga rasmiy a'zolik iltimos sunishiga kelsak, bu rostga qilsam meni biroz hayron qoldirdi. Chunki Ozarbayjon biroz Turkiyaga yaqin, undan keyin Yevropaga yaqin, Isroilga yaqin bir holatda. Bundaq ahvolda Ozarbayjonningki bu Xitoy, Rossiya, undan keyin Janubiy Afrika, Hindiston, Braziliya qatorliq davlatlardan tashkil topgan bu Kesak oltin davlatlari tashkilotiga iltimos sunishi menbek o'ylamagan yerdan chiqdi. Ammo buni o'xshash yana shu nuqtadan tushunish mumkin. Ya'ni G'arb bilan Sharq o'rtasidagi to'qinishda, qutblararo to'qinishda texmi ko'p bo'shliqqa erishish. Nuqul bir tarafdan keyin ta'sir doirasiga kirib qolmaslik, har ikki taraf bilan teng o'ynash
Anadolu'nun kalsa hem de iqtisodiy hamkorlik, iqtisodiy taraqqiyot jihatdan Kesek altın devletlerininki iqtisadi taraqqiyotı nayet tez. Hazır dünyanınki en terakki kılıvatkan devletleri hatta bazı terakki kılıp boğan desek mi bulduğun ama özünü yenilen terakki kılıvatkan dep qaraydigan devletlerden teşkil tapkan bir teşkilat. Bu teşkilat asli 5 devletten kurulgan. Şu an BRICS degan asli şu 5 devletinki isminin yığınçaqlanmıştı. Ama bu Çin'yi hazır 10 neçe devletke terakki kıldı. Bununla Saudi Arabistan kirdi. Onun başka Afrika'daki Mısır Katarlık birkaç devlet kirdi. Hazır Tayland, Malaysiya oylaşıvatıdı. Bunu mundaq etken çağda Garip'ninki dünya tertibiga Amerika başçılıqıdaki sisteme karşı Rusya, Xitay ve başka yeniden qat götürüyotgan Braziliya, Hindistan oxşaş biraz demokratiyaga karşı mustabid devletlerninki blogi deyişki buludu. Şunchalik to'xtalay. Müjecek toxtlayla bekleşip ketmesin. Aninkenin ma Vietnamninki yeni rehberi Tolamninki Xitay ziyaret oldu. Şu 19. isla. Aninkenin bularninki mesela münasebet tegim küçeydi qaldığı doğruluk gepler bulunuptu. Hani bununla bek uzun toxtulup ketmey bir az 2 minut toxtulup ötep ketsek çünkü bugün sual bekçek. Başkalarının buna nima vaqtni qisqartaq deb o'tirdi. Tamam, bu to'g'risida chet yaptığım battasta cep vaqt demaydi ekan senda. 5 minut kerak. Tamam. Deganday Vietnamning yangidan saylangan davlat boshlig'i va Vietnam Kompartiyasininki boshlig'i Tolam Xitoycha Sulin o'sha oyninki 13 kuni yo'q 18 kuni Xitoyda ziyoratda bo'ldi. Bu uningki saylangandan keyin tunji qatim Xitoyni ziyorat qilishi. Xitoy Vietnamdagi sobiq prezidenti va Vietnam Kompartiyasininki sobiq bosh sho'jisi Phu Trong o'tgan oyda qazo qildi, vafot bo'ldi. Shuning bilan bu yangidan ham Vietnam Kompartiyasininki sho'jisi ham Vietnam raisi bo'ldi. Xitoy bilan Vietnamni o'xshash desam bo'ldi bu jihatda. Kompartiyaning boshlig'i kim bo'lsa, davlatning raisi shu bo'ladi. Endi biraz tez so'zlaysan vaqt oz bo'lgandan keyin Vietnamninki boshlig'ininki bu qatim Xitoy ziyorati hamda nurg'un kishilar hayron qoldirdi, chunki Vietnam bilan Xitoy o'rtasida Janubiy Xitoy dengizida Xitoyninki Shisha taqim orollari deydigan, inglizcha Spratly taqim orollari deydigan bu orollarda to'qinish bor, atalash bor. Biz oldingi programmada Vietnamninki Filipin bilan birleşip Xitoyga qarshi harbiy manevr o'tkazganligini so'zlashgan edik, shundaqmi? To'g'ri, işte. Endi bu qatim bo'lsa Vietnam Xitoyga tunji ziyorat qilish orqali Xitoy bilan munosabatlarning yaxshilanganligini direkt berdi. Xitoy tarafı ham nihoyat ahamiyat berdi. Qaraydigan bo'lsang, Xitoyninki bosh ministri Li Chang oldiga chiqib kutib oldi. Undan keyin Xitoyninki nima sho'jisi, raisi Xi Jinping alayda kutib oldi. Top attı, osmonga ish qilib eng yuqori darajada kutib oldi-da buni hamda. Davlat boshliqlarini kutilish darajasidan eng yuqori darajada kutib oldi. Endi bu qadimki ushtirishda asosli deyilgan narsa iqtisodiy hamkorlik. Iqtisodiy hamkorlik dengizdagi orol to'qinishlari haqida hech gap yo'q, chunki uni hal qilolmaydi oldirab, shuni tashlab qo'yib to'g'a o'xshaydi bir mezgil. Vietnam bilan Xitoy o'rtasidagi temir yo'l qurilishi Xitoy tarafından yardım ediş. Adıken Xitoy bilan Vietnam o'rtasida dengiz dedim. Deryalarning suv boyligini talashadigan nimalar va Xitoyninki Yunnan tarafdan Vietnamga o'tadigan deryalar bor. Buni Xitoy nima to'g'on selib to'siliqliqchi ambaqurib. Buning bilan Vietnam tarafga suv o'tmaydi. Shuning bilan bu Vietnam bunga norozi qaqshaydi. Vietnam xalqidan Xitoyga bo'lgan norozilik eg'ir bu jihatda. Mushundaq meselelerning buluşu qarmay hamda bular bu qatim yuqori darajaliklar ko'rishdi. Hamda Vietnamninki Xitoyninki Vietnam qaratgan siyosat haqida to'xtalmay buni keyin davomli so'zlaymiz, ammo Vietnam to'g'risida so'zlash fursati yo'q. Bundan keyin yana bunday ish bo'lmasa so'zlamaymiz-da. Mushta o'rta so'z bo'lay. Vietnamninki hamda yaqinqi 10 yil mobaynida yo'l qo'yayotgan tashqi siyosat asosan bambuk diplomatiyasi deb atildi-ku.
Bu bambuk diplomatisi deganimiz hamda o'zimizningki manfaatlarini, prinsiplarini qo'g'digan asosda tashqi jihatdan avrishim bo'lamiz degan gapchu. Ya'ni Amerika bilan yaqin o'tma, Xitoy bilan yaqin o'tma, Rossiya bilan yaqin o'tma, Filippin bilan yaqin o'tma degan gap. Ammo hammasi bilan yaqin o'tma, ammo o'zimning manfaatini qo'g'dayman degan gap. Chunki bambukning yildizi mustahkam, shexi avrishim emasmi? To'g'ri. Shunga bu shundan kelib chiqqan bu so'zni Vyetnamningki burunqi shifujisi Ruan Fujong Xitoychisi, inglizchisi Fotrong deydi ekan. Bu kishi o'tirib qo'ygan ekan. Buni hozirgi yeni bosh shujimo, yeni raismo davomli ijro qilganligini ta'kidladi. Shunga bu yerdan hamda Vyetnam nemishqa oldingi yilisi Amerika bilan strategik hamkorlik munosabati o'rnatdi. O'tgan oyda Filippin bilan kelishim tuzib harbiy manevr o'tkazdi. Endi bugun Xitoyga bordi deb tushunolmaydigan ahvol chiqmasin deb buni eskartyapman. Vyetnam shundoq orada o'ynayotdi. Amaliyotda Vyetnam bundan foydalanyapti. Foydalan bo'lsak, Vyetnamning Amerika bilan bo'lgan savdosi 100 milliarddan oshdi. Xitoy bilan bo'lgan savdosimi 100 import eksportni qatsak 300 milliard atrofida. Bravo, yaxshi. 150 milliard atrofida Xitoyga sotdi, 170 milliard atrofida Xitoydan oldi. Qizil raqammi bak jiq emas. Amerikaga mutlaq ko'p sotdi. Amerikaga 100 milliarddan jiq bir narsa sotdi, ammo Amerikadan 10 necha milliard bir narsa oldi. Amerika bilan savdoda tamamen foyda oldi Vyetnam. Vyetnamningki hozir tashqi savdosi 300 milliard, 400 milliardga yetdi yillikcha. Hozir dunyodagi nurg'un davlatlarningki ishlab chiqarish bazasi Vyetnam. Shunga iqtisodiy taraqqiyotga kuchliq hamda bularni o'zining tashqi siyosatini shundoq cho'ng davlatlar o'rtasida mukammallashtirib, yaxshilab yaxshi o'ynashga tirishyapti. Demak, qo'lida qarta kuchli bo'lganligini o'ynay oladi endi. Ammo tegidan elib esa hamda Vyetnam Kommunist partiya, Xitoy Kompartiyasi ayni vaqtda 51-yili mustaqil bo'lganda tunji qabul qilgan, keyin gapini anglamadi deb 60-yilga kirib urmoqchi, urushgan, orqadan yenilib chiqqan. Andan keyin munosabatlari buzilib, Amerikaga egib, Sovet tarafda turib, Sovet bilan birga Xitoyga qarshi turib, nurg'un egizpazliklarni boshdan kechirib, bugungi kunga kelgan ikki qarindosh partiyalar bu. Her ikisi kommunist. Nima Vyetnamnimi odat nima to'g'an qarash bo'lmaydi, chunki Amerikaninki 70-yildagi urushni yengilib kelishyapti. Amerikani yengdi, Xitoyni yengdi. Dunyodagi hatto so'g'uq munosabatlar urushining boshlang'ichi, hatto bir sistemaninki yengilishiga sabab bo'lgan desak bo'ladi hamda Amerikaning ojizlab ketishininki bir siyosiy tarix nimasiga qarasak hamda Amerikaning bir ojizlab ketish nuqtasi desak bo'ladi hamda. Nima dollar oltin sistemasiniki o'zgarishiga birdan bir sababchi bo'lgan deb qaraymizmi hamda? Demak, Vyetnam hamda Amerika bilan Xitoy bilan boshqa cho'ng davlatlar bilan munosabat o'rnatish orqali o'zining manfaatini yuqori pallaga chiqarmoqchi, qo'g'damoqchi, hech biriga beqinib qilishdan saqlanmoqchi. Chunki Amerika demokratik bir davlat, Amerika Vyetnamni qo'llagan bilan Amerika Kompartiyani qo'llamaydi, shunga Amerikaga ishongili bo'lmaydi. Vyetnam Kompartiya nuqsida aytgan vaqtda. Xitoy Kompartiya bo'lgan bilan, ammo buning nafsoniyatchi, imperator bir tarixi bor davlat. Shunga Kompartiya qarindishim deb Xitoyga yaqin kelsa, uni yutib o'tishdan yanmaydi. Demisimi 50-yillardan 60-yillardan qolib qolgan dushmanlik adovat bor. Shunga hamda ikkisini o'rtasida buningga berib turib, kelib turib o'ynaydigan gap. Shunchalik. Sen git vaqt bermaysan bo'lmasa. Demakchi yetarli bo'ldi deb qarayman hamda agarda munosabatlar yoki nimalar mushunga aloqador xabarlar bo'lsa keyingi vaqtlarda ham to'xtalsak bo'lgan ekan. Hamda o'zimizning masalasiga kelaylik. Nimaninki mavo Rifaning bir xabarini o'qigandim. Mavo Yali universitetidagi irqiy qirg'inchilik tadqiqot programmasining dokladida bunda debdi. Maki hozir Uyg'urlarningki qamoqqa ilingan Uyg'urlarningki
umumiy yili 4 milyon 200 ming yil qamoq jazosi berildi deydi. Masalan, buningki bu son spirtniki hatto intayin töven ekanligini ilgari suribdi. Hani keyin bununla aloqador masalan 500 mingga yaqin jinoyatchiniki nima qilayotganligini ularninki o'ttir hisob bilan 8.8 yildan nima qilib muddatlik qamoq jazosi nima qilayotganligi jazo o'tayotganligi to'g'risida bir doklad chiqaribdi. Buning qarta bir o'zim tushunchalarimizni deb bakamsiz. Ha, men ko'rdim bu dokladni. Yalova universitetiniki irqiy qirg'inchilik tadqiqot programmasi, Macmillan tadqiqot markazininki irqiy qirg'inchilik tadqiqot programmasi tarafidan yozilibdi bu doklad. Men bu dastlab mediadagi bu xabarni ko'rib haqiqatan cho'chib ketgandim. Ammo dokladni o'qigandan keyin amaliyotda buning nihoyatda oz son ekanligi, ehtiyotchan, konservativ bir son ekanligini, ya'ni ehtiyot qilib texmo oz ko'rsatganligini his qildim. Hamda bu yerdagi sonninki kelib chiqishidagi ahvol shukan. Tadqiqotchilar, buning asosiy tadqiqotchisi Rayhon Asad, Uyg'urlarninki Uyg'ur advokat qiz Amerikadagi nihoyat aktiv kishilik huquq faoliyatchisi, Uyg'urlar uchun ajib ishlarni qilyotdi. Aprin deyli qilgan xizmatlariga. Rayhon Asad yana bir eylem bilan birga yozib chiqibdi bu dokladni. Bu dokladni yozishdan biri Şahit Biz to'rininki Uyg'urlarninki tutilganlarning zankas kuchirganlarninki arxividan foydalanibdi. Bu to'rda hozirgacha 60 mingga yaqin Uyg'urninki arxiv materiali bor, tutilgan zankas kuchirganlarninki. Ondan keyin Xitoyninki 2000 qanchadan 2017'den 2021gacha bo'lgan nima taftish mahkamasidanki Şinjan Uyg'ur Abdunun oyliq taftish mahkamasidanki ayiblash statistikasidan foydalanibdi. Endi buni hisoblab chiqish shakli shukan, demek uchun 4.4 milyon, ya'ni 4 milyon 200 ming yillik qamoq jazosiga hukm qilindi Uyg'urlar deydi desak, bu yerda 60 mingga yaqin Şahit Biz'dagi uchurlardan bular 13 ming deloni aniqlab chiqibdi. Tutilgan kesilgan odamlardanchi. Bu kishilarniki 13 ming kishilarniki o'ttirchi kesilish nisbati 8 yil ekan. 8 yillikdan qamoq jazosi berilgan kishilar ekan. Endi buni 2017dan 2021gacha Şinjan Uyg'ur Abdunun oyliq taftish mahkamasidanki sot qilish, ayiblash statistikasidan foydalanib 500 ming kishini ayıpladık deb bakan ularning dokladidichu 540 mingdek kishini ayıpladık deb bakan. Unda qolgandan keyin bu 500 mingni 8 ga bo'lgandan keyin shuning bilan 500 mingni 8 ga ko'paytgandan keyin bu 4 milyon 500 ming kishi. Bo'pti, shuning bilan bu 500 ming kishi 8 yildan kesilgan bo'lsa 4 milliondan bordi ekanda bu. Ammo bu bir ehtiyotchan son, chunki Xitoy taftish mahkamasi 2021dan hozirgacha sonliq ma'lumot e'lon qilmadi. 2017dan 2021gacha e'lon qilgan, undan keyin to'xtatyapti bular e'lon qilishni. Amaliyotda biz bilimizki nüfusumuzun 11 milyon deydi, hozir o'ttirdiki 8 milyonga tushiryaptimi, ashtaroq bir ish bo'ldi deyman. Ammo biz bilimizki 2017dan 2021gacha bo'lgan oraliq asosliqi Uyg'urlar lagerda tutib turilgan vaqtlar. Milyonlarcha kishilar. Ammo Xitoylar 2020ning oxiriga deyman, Shuhrat Zokir lagerdagi kishilar o'qish bitdi, biz hammani qo'yib berdik deb e'lon qilgandan keyin bular u kishilarni qo'yib bermadi, amaliyotda qora quyuq turmalarga kesib turmalarga tarqatib etdi yoki majburiy emgak solgan zavodlarga o'rlashtirib etdi.
Demek 2021'den keyin kesilgan kishilarniki, qora quyuq kesilgan kishilarniki soni texmi yuqori degan gapda bu yerda. To'g'ri. Agar o'ylab boqaylik, agar millionlarcha kishi lagerga tutilgan bo'lsa, ular qo'yib berilmagan bo'lsa, ular o'ltirib o'tilmaganlar bo'lsa, undaqda uning ikki xil yo'li bor mantiqli. Ya ular turmalarga avatilgan bo'lishi kerak, yoki zavodlarga o'rlashtirilgan bo'lishi kerak. Shundaqmi? Bunun başka bir aniqlamasi yo'q. Xitoy bunga javob berishi kerak. Ya ularni o'ltirib deyish kerak, yoki qo'yib berdik deyish kerak. Qo'yib berdik desa biz ko'rishimiz kerak. Tuqqanlarimizni aloqalashamayapmiz, ko'rolmayapmiz. Ko'rishimiz kerak. Agar o'ltirib desa, o chaqda biz Xitoy irqiy qirg'inchilik qilib o'ltiribdi deyishimiz kerak. Bo'lmasa ular turmalarda yoki lager nimada zavodlarda ishlatilayotgan bo'lishi kerak. Bunun başka aniqlamasi yo'q. Eğer lagerini tapıp ettim, lagerini itip ettim dese, onunki ne ketkenlikini aşkarlaş gerek de. Şu an bu dokumentteki san, ihtiyaçcan san deyişimiz şu, ama tunca anlamakka 4 milyon 200 milyon gap az gapimiz. Şu an bu dokumentta bunu dünya tarihindeki en çok kanun zomigerliki de, kanun zoravallıkı. Yani qonun bilan qilingan eng chong jinoyat yoki boshqacha qilib aytsak qonunlashtirilgan irqiy qirg'inchilik. Bo'ldi, endi bunga shunchalik to'xtalaylik. Aslida aytib muhim bir temada hamda shunchalik to'xtasak yetarli deb o'ylayman. Keyin fursat bo'lib qolsa shu dokladni ayrim bir programma qilamiz. Anikendan şu yaqinda shu hafta deyman, shu demokratik siyaqqa kirib olgan bir Xitoy jasus tutildi. Anikendan buningki nima 60 necha yoshlik Tang Yuan Amerikada turib masalan ayni vaqtda bu ayni vaqtdagi o'quvchilar harakatiga qatnashganligi degandek aniken u yerda 8 yil turmada Tiyanma vaqasi qatnashganligidan keyin u yerda 8 yildak turmada yotgandan keyin Amerikaga qochib ketganligi va u yerda masalan shu Xitoyga Xitoy qarshi demokratlarniki masalan tashkillangan tashkilotlarda demokratlari aşağı ba'zilarga boshchilik qilganligi degandek. Aniken buningda masalan Aşağıdaki uçurunu Xitoy Davlat Xavfsizlik Ministerligining alayı jasuslik bo'lib ishlab, nurg'un narsalarni yo'llab berganligi degandek. Nazmullah yezilibdi hamda. Buningga qanday qaraysiz hamda? Ya'ni ki bu Xitoy demokratlarga ishonishimiz kerakmi? Qanday? Aslida bunun qarg'udek bir nimasi yo'q. Chunki qarasang bu Xitoy demokratiya harakatida Xitoy jasuslari paşulaşı tunca iş yemez. Elbette hem de aciz bir güçlerinki casus kirgüzüşü normal ahval. Uygurların içimizde mi var? Uygur teşkilatlarda mı yok diyemeyiz. Ama Xitoy demokratiya hareketi de gövdelik mi ki deymen demiş kardeşim. Tuzuk katağa odek teşkilatları ya ki faaliyetçilerin tayini yok ama şunda kalıp Xitoy'a işleydiğen dilolar köp paş buluvatıdı çok. Ben adette hem de o casus o Xitoy'nın adını degende kuch paranga işenmeyme degene. Ama devletin adliye tarmakları hem de delillep onu kolga alsa onunla bizim işenmeye amalımız yok. Mesela bu sendavatkan Tang Yuan Jun 22. yıla El Jazeera toru arkalık aşkarlandı bu ehval. Bunu Erkin Asya Radyosu ki El Jazeera'nınki kan haberden nakıl kılıp haber kılıp işildi. Bu 89'daki Tiananmen vakası qatnaşqan Xitoyda 20 yil kesilib 8 yil turmada yetib keyin qo'yib bilganimda qo'yib bildi. Menchi masala shu edi. 20 yil kesilgan odam nima deb 8 yilda qo'yib bildi. Ondan keyin Tayvanga qochib chiqqan, Tayvandagi kishilik huquq tashkilotlarining yordamida. Ondan keyin Amerikaga kelib vatandoshlik olgan. Orqadan Xitoyga josuslik qilishni boshlagan. Ya'ni endi bunun hatta burun, şikayette burun 9. sınav. 9. sınav Wang Shujun deb yeni bir Xitoyga 25 yillik qamoq jazosi berdi Amerikada çok. U Xitoyda Amerikadagi nima Zhaojiang Xuyabangni eslash bimi jamiyati deb
Xitoydagi ayni vaqtdagi biraz demokratik, biraz taraqqiyparvar Xitoy rahbarlarininki ismini qo'llanib, Zhaoziyan Xuyabanlingchu. Hı hı. Bu mu demokratik kişilik hukuk faaliyetleri bilen şug'ullangan Xitoy? Bu mu casusluk bilen paş qilindi? Demek hem de bu Xitoy demokratçılarınınki hem de qanchalik demokrat ekanligi Xitoy hukumatininki kontrolligidan qanchalik xoli bo'la bir savol belgisi qo'ydi-da bu yerda. Doğru. Ama Xitoy demokratiya hareketininki ichiga Xitoyninki hamda qanchalik mablag' selishi, uningga odam kirgizishini faraz qila olamiz, chunki Xitoy bir kommunist davlat. U nuqul Uyg'urlardan ensirmaydi, o'zini Xitoylardan ensiraydi. Şuna onu her şekilde parçalaşıp uğrundu. Ama beni afsuslandırdıgan bir tarafı bu Xitaylarınki hazırgıca, Xitay demokratlarınki Uygurlar meselesi de hakkaniyetçi, insanperver bolanmağanlığı. Hong Kongluk Xitay demokratları, Hong Kongluk Xitaylar yoki ularni Xanzular deb turaylik. Hong Kongluk Xanzular ular Uygurlar uchun haqliq gaplarni qildi. Hatto Sharq Turkistonning bayrog'ini namoyishlarda elib chiqqanligi bo'ldi. Apirin. Ammo chet eldagi shuncha ko'p Xitoy diasporasi, Xitoy muhojirat topluluğunun buluşu qaramay milyonlarca Xitoy bor chet elda. Bularning nurg'unisi demokratik davlatlarda yashayapti, demokratiyaning ta'min etadi. Shunda buluşu qaramay Uyg'urlar uchun ovoz chiqarganini barmoqda sanısak barmoq to'shib qoladi. To'shmaydi. Hoşmaydı. Bu tarafları menimcha Xitoy demokratlarininki demokratikligiga bir shubha keltiradi-da, qo'zg'aydi. Ammo bu xil jasusning bo'lishi hamda voy Xitoy demokratlarning hammasi jasus ekan, Xitoy demokratlarining holi mush ekan deyishga elib bormaydi shaxsan meni. Nemishqa? Chunki Xitoy dunyodagi ikkinchi bir cho'ng kuch hozir o'ziga qarshi har qanday kuchni jimirish uchun uni ichiga jasus soladi, kirgizadi. Shuna Uyg'urlarning ichidan bu jasus chiqyapti. Turkiyadan o'tgan yili 4 kishi qo'lga olinib turmaga tashlangan, hukm e'lon qilingan. Hatta bu yilning o'rtasida 4 kishi tutildi, hozir sud ishlari olib berilyapti. Bu hamda chiqadi, buni chiqqanligi bizningki bu harakatni tamoman Xitoyninki kontrolligidan hammasi jasus ekan deyishimizga yelib bormaydi. Pash olgan muddatcha qonun jazosiga uchraydi. Ammo kurash olg'a qarab ketaverdi. Endi nima? Mushunga yana bir savol qo'shib qo'ygim keldi. Mesela Xitoy jasus deb kelyapmiz, bizning Xitoy jasusi nima qilyapti yoki Xitoy hozir mesela buni Uyg'urlarga aloqador deb so'ray masalan. Uyg'ur davosidagi Xitoy jasuslari bilan Uyg'ur davosida balkim boshqa davlatlar ishlayotgan jasuslar bo'lishi mumkin endi. Nuqul Uyg'ur davosiligi nayti hisobda boshqa davlatlarga nisbatan bazaliq bir bir nima bo'lgan ekan. Har vaqt qo'llanishga, ishlatilishga nayti aplik har vaqt ishlatkili bo'ladigan bir kuzur deb qarayman. Xitoy ishlatayotgan jasuslar bilan boshqa davlatlar ishlatayotgan Uyg'ur jasuslarining farqi nima? Mesela bunda adamlar Qiyin savol so'rab qo'ydingda. Ha? Qiyin savol so'rab qo'ydingda. Qiyin bo'lib qoldi. Hemen kallamga pek nayt kepliken. Abdan savol sordummi? Shu bu yerda hamda nima jasus bo'lish bilan xoin bo'lishning farqi bor deyish kerak menimcha. Jasus degan hamda ma'lum davlatning istixborotiga maxfiy ishlasang jasus bo'lasan, shundaqku. To'g'ri. Ammo u Uyg'urning manfaati uchun bo'lsa, o'zining millatining, davlatining u chog'da u xoinlik bo'lmaydi. Ammo o'zining millatining ziyni uchun bo'lib qolsa, u xoinlik bo'ldi. U chog'da chunki bizning hozir adliyalik nimamiz yo'q ya, jazo berish sistemamiz yo'q. Bizdagi hamda vijdon azobi deydi. Vijdon soti yoki vijdon so'rqi degan bilan ularning vijdon bo'lish kerak-da endi.
Endi onun vicdanı olmaya bizning borda. Şunun bilan endi şuna şuna Uyg'urlarningki manfaati, xalqimizning manfaati uchun boshqa davlatning istixborotiga ishlayotgan bo'lsa, uni shu qatorda tushunish kerak ekan. Undaq kishilar balkim kunlarning birida qahramonimiz bo'lishi mumkin. Chunki biz Xitoyga qarshi kurashda boshqa davlatlarning yordamiga muhtoj. To'g'ri. Bu Yordam ko'rikli degan- rol o'ynay oladi, shundaymi? Yordam degan shu istixborot bilan hamkorlashish orqali, hukumatlar bilan qarshi orqali bo'ldi. Hammasi ko'chaga chiqib to'lash bilan bo'lmaydi. Shunga undaq kishilar malum bo'lib ketishi mumkin. Chunki vaqti kelganda Uyg'urlarning manfaatini setib shu davlatga ishlashi mumkin. Buni To'g'ri. bilmaymiz-da. Shunga qaysi nuqtadan qarasang jasus deganmi bir tarafniki vatanparvar qahramon, yana bir tarafdan xoini bo'ldi-da endi. To'g'ri. Xuddi terrorchilik deganga o'xshash bir gap bu. Bir tarafdan terrorchisi, yana bir tarafdan erkinlik jangchisi bu. To'g'ri. Yani bu bir iliqi kimga nisbatan qachon va kimga nisbatan jasus, qachon va kimga nisbatan jasus emas. Qachon va kimga nisbatan xoin, qachon va kimga nisbatan qahramon. Bu nisbiy masala. Bo'ldi bu tema. Ötep giteyli. Onda olsa ne aytaylik, atlap ötep gitişti işleme. 1-2 minutlam kısa cevap beriydigan bir sualdım birini soray. Angliyanınki ama kanunsuz yollar bilen, Türkçesi kaçak yollar bilen. Kanunsuz yollar bilen köşmen bu vatkallarınki sani vaş, ne aytı, eşip git bakallık endi. BBC'ne xabar qaraganda bu yılniki, nimeninki kanunsuz köşmenlininki 18% Afgan, 13% İran, 10% Vietnam, 10% Türk. Hazır Türkler Suriyelilerinin aldığı ötep gitti. 9% Suriyeli var, 10% Türkler var. Hani yani dünya bu üçüncü orun mu? Yok, dördüncü mü? Dördüncü orun diken. Dördüncü orun diken. Lekin Suriyelilerning oldiga o'tib ketdi. Ötüp gidip de. Yani bununla nispeten hem de kanda karışıyoruz. Ben mesela hazır Uygurlar Avrupa'ya kaçıp gidip bardı. Avrupa'ya mesela gidip bardı degende. Bununla başqa qarab yurmaylar, shu Turkiyaning iqtisodi berbat. Turk xalqi Turkiyadan qochayotsa ham Uyg'urlarning boshqa yerga qochishi yoki boshqa yerdan panohlik izlashi g'oyat normal bir ish. Buning hech bir Turkiyani yaxshi ko'rish ko'rmaslik, Turkiya sevgisi bilan hech bir munosabati yo'q endi-chi. To'g'ri. Qo'sa qo'shib qalsa ham onunla amal yo'q. Shu. Hem atlab ötep ketdi, 1 minut mu ketmedi Xudoga shukr. Vaqtni tejatdim sana. Ama Facebook'ta yaqindan yaqı tünügün bir neçə gün burun bir qiziq tema bu atıda 2 hemde. Bunun birisi İslamni ıslah qilib bo'lamdi o munozara, dialog oniki qilgan. Nimasi men ham anlamadim uni-chu. Ammo lekin qarsam inkasda kelajak tushibdi ekan. Herhalde bunun bir siyasi noktası bor deb qarab, hamdiki siyasi noktasını bir qarab chiqsaq degan şekilde hem de so'radim hem de. Eğer xalsınız cevap versiniz bo'ldi, xalımısınız atlab ötep ketsiniz bo'ldi degandek. Hem sizge Ben bu ko'rdim Diyalog kanalidagi İslamni ıslah qilib bilan bu degan munozara. Meningki hamda o munozarani ko'rdim, boshdan oxir ko'rdim desam bo'ldi. Unaga qarata fikrim yo'q, ammo tushgan Facebook'dagi ijtimoiy tarmoqlardagi inkaslarni qarasam hamda bekaliqi haqorat qiladigan, tillaydigan, hujum qiladigan gaplar jiq bo'libdi-chu, programmani qilganlarga yoki tashkillagan bolaga degandek-chu. To'g'ri. Bu narsa meni biroz afsuslantirdi. Chunki bu islomni isloh qilish yoki islomni desak biroz kishilarningki nimasiga tegishi mumkin. Hissiyotchi hamda dindor kishilarningki. Cho'ng ma'noda aytganda dinni isloh qilish yoki shariatni isloh qilish bu o'chkuradigan narsa emas bu-chu. Yoki bu hayron qoladigan narsa emas. Çünkü yüzyıllardan bu yan İslam mütefekkirleri, İslam alimleri şunun g'amida yuryotidu, şunun pishidan ketyapti çok. İslam modernizmi de bir narsa var. İslamni zamonaviy jamiyatga moslashtirish urinishlarininki shu vaqtdagi fikrlar va qarashlarninki, harakatlarninki yig'indisiga berilgan ism.
yani İslam'ı zamanıvilaştırış taraftarıdır. Devrimizdeki en çok merhum Kazakıp gitti bir şekil aldı da Yusuf Kardavi'nin mu asasen hayatı şu İslam'ın zamanıvi cemiyetke maslaştırış, tedbiklaş urunuşu bilen öttü. Her sahadan, yani siyasi, iktisadi, içtimai her cihetten. Hatta Yusuf Kardavi İslam'ını şahçı meseleler demez, asasi meselelerde mi ıslah kılış ve yeniden ictihat kılış gerek diyen karşına oturup koyup mu nağın eyipleşlerine uçturgan. Şu an dünyaya nispeten, İslam dünyasına nispeten bir yenilik bulmagan, yüzyıllardan bu yan devam kılıp kilovatkan, İslam alimleri, mütefekkirleri toxtamay kalem terörtüvatkan bir meselegi qarta bizninki halkımızdaki temir kışı, açıklışı beni hayran kaldırdı da bu yerde. Emniyette İslam'ı ıslah kılış çok cihetten ben çok vakit vermeyse akşam vaktim oraya verip kaldı. Doğru, bir saat kaldı hazır. İki noktadan da o programa baha vermeyme. İslam'ı ıslah kılış İslam dünyasından mevcut boğulu esirler oldu. Ama iki noktada buluvatlı, iki yoldu şu. Biri İslam'ı kiyin yoldan çıkıp ketken bid'at, hurapat ve İslam'da bulmagan nesillerden pakızlap onu esledeki peygamber ve sahabeler devredeki sap altıyı kayıttırış islahatı. Buna esliyetçilik deydi. İslam esliyetçilik iklimi deydi anlayacağım. Doğru. Bu doğrudan olmuşlar. İkinci hıl islahat usulü hem de İslam'la aynı devirdeki 6. esrdeki peygamber ve sahabeler devrideki sadda halatıdın yaki mevcut Kur'an ve hadisteki halatıdın hükümlerden bugünkü zamanıvi 21. esirge maslaşkan halga keltiriş urunuşu. Bunu modernizm hareketideydi. İslam modernizm hareketideydi. Mesela şer'i hükümle hicab, andayken şer'i cezalar, nedenden çıkanlarını öldürüş, kolunu kesiş, oğurunun kolunu kesişkendi. Bu hükümlerini kaydıdan karab çıkış, kaydıdan devirge maslaştırış. Mesela toy kılış, yeşe kızlarınki. Diyen okşaş mesele. Bunu kaydıdan karab çıkıp zamanı maslaştırış. Bu yerde hükümlerinin üzüge ya ki şer'i tekstlerinin üzüge emez, belki şer'i məqsədlərə qaraş gerek. Məqsədlər asasında hükümlerini emelden kaldırıp kaydıdan tüzüşkü buldu deydiğen iqim çok. Ama kaysı noktadan qarasam dini islahat bu kelgen narsa, o tarixdan buyan bu kelgen narsa. Şunu bundan keyin mi buldu? Uyg'urlar onu muzokara qilsa hech nima bo'lmaydi. Üçüncü to'xtalaylamsa. Hani kendi ikinci bir Facebook'taki közümge çılık bo'lgan narsa Muhammed Yusuf Qarajimning kelik siyosiy agahlandırışı mesela eliki qalaymiqan mesela Siyasi agahlandırışı deb atib oldingmi? Endi qandaq atashni bilemedim de bunu eliki mesela bir partiyaga a'zo bo'lib yana bir partiyani tillamanglar hokimiyat ustidagi partiyaga qarshi gap qilmanglar degandek mesela vatandagi qalaymiqan ishga aralashmanglar nimaninki tashkilning gapini anglang degandek bir yani eslatib qoldi mesela hozirgi sistemni bir xil bizni ogohlantirgandek qilgan bilan xuddi hozirgi sistemni bir hokim mutlaq yo'q nima Hakim mutlaq. Hakim mutlaq sistemidek bir ko'rsatib qo'ygandek bir nima amaliyotda Turkiya Cumhuriyeti nima demokratik bir davlat hamda fikr erkinligi bor nurg'un jihatdan bor degandek masalan bekordan bekorlik bir xil o'zimizni xuddi suratgandek bir narsani nima qilib qoldimda endi bir segmentdan qo'ygandek shunga bunga qarta o'qidingizmi qanday bo'lib ketdi buni siz qanday tushunasiz bu narsani qanday o'yladingiz degandek Okudum. Hem bazı WhatsApp gruplarında bu doğrudaki inkaslarını gördüm.
Endi Muhammad Yusuf Qaracım bizniki xalqimizda inovatga ega, obro'li bir diniy olim, nurg'un diniy asarlarning yozilishi va tarjima qilinishiga tuhfa qo'shgan. Ya'ni Uyg'ur jamiyatiga nisbatan, diniy sohadagilarga nisbatan gipi qator qilinadigan bir shaxs. Shuning uchun sen bu savolni so'rayapsan deb qaradim. Agar odatdagi bir dindor kishi bo'lsa, unga parvo qilmaydi. To'g'ri. Muhammad Yusuf Qaracım u temada yaxshi ko'ngil bilan xalqimizga foydali bo'lsin, xalqimiz behuda ishlarga aralashib qolmasin yoki ziyon tortib ketmasin degan maqsadda deb tushundim men hamda ko'nglimcha. To'g'ri, yaxshi niyatda. Yaxshi niyatda. Ammo u so'zningki halaqa deyilish shakli sen degandek shu Türkiye'ninki fikir erkinliği yok. Şəxslər siyasi göz qarşını üzü çağlab deyəməydiğən, yoki partiyalarni tutuş erkinliği bo'lmaydigan, ma'lum partiyani tutib hukumatdagi partiyaga qarshi gap qilsa, keyin xuddi bir undan o'ch oldigandek. Hatto eng bo'lmagan bir gap, Turkiya istixborotlari bizning so'zlarimizda tinchaydi degandekcho. Gaplarni deyishi mencha u biroz yaxshi niyatda bo'lsinmi, muvofiq aytilmagan so'zlar deb qarayman. Chunki birinchidan Turkiya barliq demokratsizliklarga qaramay barliq nuqsonlarga qaramay demokratik bir davlat, asos qonunli bir cumhuriyet, kishilarninki siyosiy partiyalarni tanlashi, kishilarninki hokimiyatni tanqid qilishi asos qonunli huquqi, uni hech kim ta'tillanmaydi va yoki nasihat qilish shakli bilan yoki tahdid qilish shakli bilan uni ishlatish huquqiga daxl yetkazolmaydi. Bu qonunli huquqiga daxl yetkazganlik insonlarning uchun. Bu bir. İkinci biri Türkiye Sakçı İstihbarat Teşkilatları kanundan halkıp başkalarınınki şəxsi uçurlarını xalığanca tinçlayamaydı. Xalığanca anlayamaydı. Eğer tinçsa anlasa onu kanun dairesi içinde kılıdı ve o xil kanun dairesini halkıp toplayan uçurlarını sizge karşı sotda delil kılıp işletemeydi. Şuna bu mustabid istibdat bir devletninki endizisi. Türkiye'ye endizisini Türkiye'ye tatbiqlash to'g'ri emas. Türkiye'de kanun yenilam işleyotidi. Şuna Türkiye'de advokatlar yenilam sizni aqlab chiqalaydi. Mencha ihtiyot qilib ziyoda oshirib o'tish davlatni taxmi mustabid qilib o'tadi, fikr erkinligimizni taxmi bo'g'ib o'tadi. Bugun mag'iyatni qilmayli xatar yetib qoladi desak, erta uningdan yomoni keladi, taxmi gap qilolmaydigan bo'lamiz. Endi sen diqqat qildingmi bilmadim. Muhammad Yusuf Qaracımninki so'zlari ichida nima aralashtirib o'tilgancha diqqat qiladigan narsadan diqqat qilmaydigan narsalar. Masalan, davlatga qarshi gap qilish bilan hukumatga qarshi gap qilish, o ikkisi ikki narsa. Shundaqmi? To'g'ri, aslida masalan men azroq qo'shib qo'y. Bu Uyg'urlarda masalan biz Xitoyda nim qilgan ekan, davlat bilan partiya bir. Bir deb o'ylaymizda, hamda amaliyotda davlat abadiy, maktab tugatgan narsa shu. Davlat degan abadiy, partiya degan vaqtliq. Xalq yo'qolib ketadi, uning o'rniga boshqa birisi chiqadi. Ammo partiya mutlaq narsa emas. Ammo hozirgi masalan nima deymiz? Hokim partiya deydigan bir hukum bor masalan siyosatda 3 qatimdan ortiq nim qilgan ekan, saylamni qozongan ekan, davlat bilan partiya ichiga bir-birisiga aralashib ketadi deydigan bir narsa bor. Partiya davlat. Oq partiyaniki nimada qozonayotgan, utuq qozonayotgan, g'alaba qilayotgan hamda uzun yil bo'lgan ekan, hamda hozir nima deymiz, hukumat davlat bilan hukumat birdek bir narsa o'tirib chiqib qolgandek bir nima bor, ammo buni tushuntirib qo'yish to'g'ri ko'rdim.
Şu. Devlet ebedi bir narsa, ama parti ebedi emas. İkisi ayrım Devlet, ayrım bir narsa. devlet mi ebedi emas ama yıkılgıça Demek ki oğlum, partiye tekama saylamgıça doğru. hükümet. Şuna devletke karşı diyen gapning o'zi, devletke karşı diyen gapning o'zi asas qonunluk prinsiplar, huquqlarga qarshi degan gap. U degan gap Türkiye Cumhuriyeti'ni itiraf qilmayman, Türkiye Cumhuriyeti'ni örütme degandek gaplar, şu hareketler yoki. Şuna u tamamen o kanunsuz doğru. Onu da agahlandırış gerek. Ama hükümetke karşı duruş fakat kurallık zoravan tus almasa hükümetke karşı duruş haklık. Hükümetni itiraf kılmaslık, hükümetke karşı namayış kılış, kanun dairesinde hükümetke karşı fikirlerini oturup koyuş, hükümetine Yetersizlikten oturup koyuş mesela. hükümetine tenkitlemesi yok kişiler nemiş kıldı ularga ataydan devlet maliyeden her bir milletvekiliga aylığa 70-80 ming hatta 100 ming TL pulunu bikağı biremdi o. Şu hükümetine tenkitlesin, hükümetki yol göstersin deb demese. Doğru. Oylap- Bikak müşrif kitemde eğer sol Demiştim. etken bolsa Nemişki partiyalar takip Ketken etmeydi. adamlar. Devlet nemişki maaş biri de ulağa. Ökçü partiyalarga nemişki xazindan maliye yardım biri de. Çünkü sistemi şunda işleydi. Şuna hükümet bilen devlet ayrım narsa bu aralashib ketgan bu bir. İkinci biri kanunsuz işler bilen halaqa qonunluq ishlarning doirasi aralashib ketgan. Masalan, ökçü partiyalar bilan birlashib turib, hokimiyat bestagi partiyalarga qarshi turish, ular qarshi fikr qilish yoki hukumat bestagi partiyalar tarafida turib, ökçü partiyalarga qarshi turish bu kishilarning siyosiy huquqi bu. Hatta siyasi ahlakı mı hiç kandak nimemez. Bilemez ha. Urgen siyasi erkinlik. Ama seninki terörlük teşkilatlarına katlaşış, uğurluk kılış, bulancılık kılış, cemiyet amallıkına bozuş hakkın yok. Resmiyetsiz, ikametsiz, devlet iltimas kılıp vermese ayrım gap ama özden iltimas kılmay, kanunsuz halette kişiler bilen, şahslar bilen, teşkilatlar bilen badigeldi kılıp, ulağı yardım kılıp, yaşaş, bu başka mesele. O kanunsuz işler ayrım mesele ama kanunluk işler ayrım mesele. Muhammed Yusuf Karacın bu yerden kanunluk siyasi hukuklar bilen kanunsuz hareketlerini arlaştırıp tuttu dep qardım ben. Şuna eğer maksat Türkiye'ninki Cinayet İşler Kanunu'na xilaf, Türkiye'ninki devlet menfaati xilaf teşkilatlardan yirak duruş, hareketlerden yirak duruş, gap sözlerden yirak duruş bolsa to'g'ri. Mesela ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tanqitleyeleyme. O benim kanunluk hakkım. Ama tilleyemeyme, tillasam beni kolga alıdı. Şundak o. Doğru. Tillashmenin hakkım yok. Ama tanqitlash hakkım var. Mesela Erdoğan başta hata kıldı. Xitoy bilan munosabat onun dışı to'g'ri emas. Uyg'urlar haqida gap qilish kerak desam o mening haqqim. Ammo men Erdo'g'onga haqorat qilib uni tanqitlasam bo'lmaydi-da, u davlatning raisi. Shunga kanunsuz ishlar bilan qonunliq ishlarni biraz aralashtirayotgandek his qildim. Şu kanunsuz ishlarni yoqtirishimiz kerak, ammo qonunliq huquqimizni ham yurgizishimiz kerak. Türkiye yanılan kanun devleti, demokratik bir devlet. Sen bilen bizim müşahede paylaşıp tuttuğumuz gelecekçe kolumuzga kelepçe düşmese demek bu devlette kanun işleydi degan gap. Doğru. Ama to'xtalayli. Naytliq etrafliq fikrlashib obdan bo'ldi deb o'ylayman. Ani keyin endi yana Ozarbayjon qaytib kelayli. Ozarbayjon bu yamanlab qoldimi Turkiyada? Tugunda da var mı Azerbaycan? Ya akısı açık kelib qoldimi? Açık yaman turdi ya buniki. Ne qo'yapti Erdo'g'an biz Liviyaga nimaga qarbaqqanda kirgan bo'lsak debdikan shu bilan Ozarbayjon nima Turkiyaning yordami siyosiy va ma'naviy jihatdan bo'lgan yordam bu g'albi degan nimaning bosh qo'mondonlarimizniki qahramon askarlarimizga mansub deb hamda bayonot berib qo'yibdi. Hamda buning hamda siyosatning qancha keskin ekanligini hech qanday davlatning yuz obro'yini deb boshqa davlatning yuz obro'yini deb o'z davlatniki yuz obro'yini to'kmaydiganligini hamda nima qilmaysiz? Bunun haqida bir tushuncha beramiz. Bayan ben Azerbaycan to'g'riliq Azerbaycan Rossiya bilan nima ishga yaqinlashdi deganda shuni dedim. Turkiyadan orliq saqlash uchun deb. Turkiyaga tamamen beqinib qolmaslik uchun deb. Rossiyaga tamamen beqinib qolmaslik, Rossiyaning buzoqligini saqlanish uchun Turkiya tarafga, NATO tarafga
Türkiye tarafının kontrolünden saqlanish uchun Rossiya tarafga yuzlanadi dedim. Demak, endi To'g'ri. bu shu nuqtani dalillaydi-da. Bu yerdagi masala shu, bizniki ko'rmanlarga ozroq tushuncha beray. Bir hafta oldida, bir hafta bo'ldi deyman. Erdo'g'an, Turkiyaniki davlat raisi Erdo'g'an Mersinda deyman, bir nimada o'tirishda, yig'ilishda. Biz Qarabog'ga va Libiyaga qandaq askar avatgan bo'lsak, İsrailiyəgə şundaq əskər əvətimiz degan so'zni ishlatgan. Bu so'zga Azərbaycan qaydab qapdı. Azərbaycannınki davlat mediası buni qartaq keskin til bilan bir raddiya maqolasi yozibdi. Buningda Azərbaycan Qarabog'ni o'zininki qon teri bilan, o'zininki shahidlar bilan oldi. Turkiya ma'naviy jihatdan, siyosiy jihatdan yordam berdi. Ama iqtisodiy jihatdan yoki harbiy jihatdan yordam bermadi. Biz Turkiyadan setib olgan uçsuz aeroplanlarniki yoki qurollarning pulisini chitir tilidoq. Yani biz qurol setib olgan bo'lsak pul berdik. Uçsuz bilan setib olgan bo'lsak pul berdik. Uning ustiga u yer nuqul Turkiyaningki bayroqlarni ishlatmadik. Rossiyaningki, İsrailiyaninki, boshqa qo'llovchilarimizningki qurollarini, yordamlarini ishlatib turib oldik. Shunga Turkiya bu g'albini o'zining qilib olsa bo'lmaydi debdi ham bu gapninki yig'inchoqlangan shaklicha. To'g'ri. Ya'ni ikki davlat bir millat deb qarindosh deyishgan kishilarmi yana navbati kelgan chog'da o'zininki g'ururini, iftixorini qo'g'daydi degan gap. Ya'ni Qarabog'ni men afbadim, men askar chiqardim degan gap ularning g'ururiga tegibdi bunday aytganda. To'g'ri, ham davlat g'ururi degan boshqa bir narsa-da, ham davlatning navbati. Shu. Shunga bu yerdan bizning bu gerçi davlatimiz bo'lmasa ba'zida bizga yordam qilgan davlatlar orqadan setvetsa yoki bo'lmasa manfaatimizga xilof ishlarni qilsa, hamda oldin qatimizga yordam qilgan shu gapga mayli o'tkazib o'tayli deyishningki, o siyosatda davlat siyosatida o'rni yo'qligini, xalqaro siyosatning ko'ngilchaklik bilan emas, shaxmat taxtasidagi yoki qartdagi yuzsizlikka o'xshash. Mesela yaqin adışımız olsa mı bu yan oynasak yengilib bermaymiz go. To'g'ri. Baqatamda balımız yoki ayolimiz bo'lsa-da ko'ngilni xo'sh qilib qo'yay deb yengilib bersak biramiz yo'q, lekin qancha yaqin do'stimiz bo'lsa-mi yana bir o'ynaymiz-da qo'limizdagi kartga nimadagi. To'g'ri, futurib qo'ysak ko'nglimiz yerim bo'ladi. Shunga yuz qilmaydiganligini ko'rib oldik-da. Mushad yana bir savol tug'ilib qoldi, ham asli keyingi savolga deb degandim. Shu eng oxir bir savolim qolib qoldi, endi buning ozroq to'xtalib o'taylik. Menimcha bu Uyg'urlarniki biroz tutilishib ketishiga biroz sababchi bo'lyapti deb qarayman. Aslida Uyg'urlarniki ko'p davlatda yashashi nihoyatda bir afzallikka ega bir ish shu hamda. Afzallik bu qanday desa, masalan Amerikadagilar, masalan Turkiyadagilarni tamoman nihoyat yaxshi shaklda yoki tilliyalay desakmi bo'ldi, yoki bo'lmasa normal tanqidlaydi, nimaga o'xshash masalan ogohlantirish tushmaydi, masalan ogohlantirish ketmaydi. Shunga o'xshash Turkiyadagilar ham masalan boshqa davlatlarni tanqidlaydi. Bunda vaqtda aslida boshqa davlatdagilar yoki ma'lum bir davlatdagi hukumat Xitoyga yiqilib xatolashgan vaqtda boshqa davlatdagilar uni tillab esa, u davlatdagilar zaten u Uyg'urning manfaatiga qarshi ish qilgandan keyin jim tuttuslan bo'lgan narsa xuddi davlat Turkiya qaysi bir davlat bo'lsin o'zining davlatining manfaatini qo'g'dag'isi kelib ketdi. Shu yoki Amerika bo'lsin, yoki Yevropadagilar bo'lsin, yoki Turkiyadagilar. Bizda jim tutmaydi. Davlatga sadoqatini ko'rsatgisi kelib ketib, shuning bilan Uyg'urni tillaydi. U hech qanday bir nima ulag'im bir nima
ya özümüzden birlik, beraberlikimizi ya ispatlayamayız. Acayip bir galiyeti bir neyim buludu. Hem de bunda Ya vakitte şu sen degandek aslında to'g'risi shu. Turkiyaga Turkiyaga gap qilmasa Amerikadagilar gap qilsa bo'ldi. Turkiyaning elchixonasidan oldiga borib Amerikadagilar norozilik bildirsa bo'ldi masalan. Amerikadagilar gap qilmasa Turkiyadagilar gap qilsa bo'ldi masalan-chu. Amerika elchixonasiga borib Turkiyadagilar norozilik bildirsa bo'ldi. Ya'ni haliqa bizniki milliy manfaatimiz hammadan ustun bo'lishi kerak-chu. Rayondagi manfaatlarimizdan. Bizning Turkiyadagi Uyg'urlarning albatta manfaati bor, Amerikadagilarning bor, Yevropadagilarning bor, ammo o'rtaq bir milliy manfaat bo'lishi kerak-da bu yerda. To'g'ri. Bu milliy manfaat o'lcham bo'lishi kerakki, biz shuni asos qilishimiz kerak. Sen boya degan boshqa davlatlarning istixborotiga ishlasa qanday bo'ldi degan gapim o'sha yerga tushdi shu. Har qaysi davlatlardagilar shu davlatga ham ishlab kelsa, o chog'da shu davlatningki qo'liga qurolga aylanib qoldida Uyg'urning milliy manfaati deb bir narsa bo'lmaydi. Shunga biz men degandek Uyg'urning manfaati uchun ishlagan bo'lsa, okey, Uyg'urning manfaati uchun ishlamay, shu davlatning manfaati uchun ishlab Uyg'urni sotgan bo'lsa, bu shim dedim bu. 28-16. Bir gap qilib qoldi Xitoycha. Xitoycha inglizcha qilib qo'ydim. Bo'ldi. Endi bunga shunchalik to'xtalaylik. Bu yaxshi bo'ldi deb qarayman. Ani keyin mavki Uyghur Human Rights Project, ya'ni nima? Uyg'ur kishilik huquq qurilishining bexatarlik xizmatlari muhiti to'g'risida masalan demakchi o'g'limiz ham bexatarlik deganimiz men tunji temiz nuqqa vaqti masalan Xitoyga qarshi bir nima qilib qolsa qanday bir qarshi turganda deb menda o'ylab ekanman qarasam. Yo'q, unday emas. Nimadagi jinsiy parakandlikka qarshi qanday qarab chiqamiz? Buning qo'llanmasini qaytadan tuzib chiqish degandek agar bunday ahvol bo'lgan joyda qanday qilamiz degandek temalarni o'zi kishi olibdi. Bu hamda buningdagi tashkilotlardagi bir yaxshilanish deb qaramsiz yoki bu qaysi jihatdan qarashimiz kerak? Buni qanday tushunamiz? Endi oldi bilan nima ish yo'qligini bir deb o'taylik. 22-avgust Uyg'ur kishilik huquq qurilishi Amerikadagi qo'shimcha tadbirlar haqida bir bayonot e'lon qildi. Bu bayonotida deyilishicha hamda ular oldin qitimliq jinsiy parakandchilik satchiligidan keyin bir qator tadbirlarni oldi va bu qitim bo'lsa bir maslahatchilik shirkati bilan kelishibdi va bir arz shikoyat liniyasi tasdiqlanibdi. Endi bu tashkilotda ishlaydigan yoki bu tashkilot bilan munosabatli bo'lib, bu xil ahvollarga yo'liqqan yoki boshqa qanday bexatar illiq ish muhitiga xilof bo'lgan har qanday ahvollarni bu liniya orqali shularga ma'lum qilsa bo'ldi ekan. Lekin ular betaraf holatda buni tekshirib, mazkur tashkilotga ahvolni ma'lum qildi ekan yoki taklif fikrlarni berdi ekan. Shu orqali tashkilotningki obrazni yaxshilash ham tashkilotningki illiq bexatar ish muhiti yaratishi amalga oshidi ekan, oshirmoqchi ekan to'g'risi. Endi biroz o'tmishga qarasak, bu kishilik huquq sohasidagi jinsiy parakandchilik yoki satchilik voqeasi deb Uyg'urlarningki eng chong ikki tashkiloti Uyg'ur kishilik huquq qurilishi va Dunyo Uyg'ur qurultiyi chetilgan bu xabar oshkorlangandan keyin bu masalani bartaraf qilishda Uyg'ur kishilik huquq qurilishi bir qadar yaxshi aktiv bo'ldi deb qarayman. Qarasam oldi bilan Nuriy Turkelni mudiriyat raisligidan elib tashladi. Ondan keyin o'rniga istifa berishimi aytib beriliqi. Aqlga muvofiq yaxshi bir ish bo'ldi deb qarayman. Istifa berdi elib tashladimi? Istifa berdi. Istifa berdi mantiq qilib, uning o'rniga boshqa bir chet ellikni sayladi. Keynidan bir qancha qatim keyindan bayonot e'lon qildi. Bu qatim bu tadbirni e'lon qildi. Demak, hamda bir qadar yaxshi
bir taraf kıldı dep o'ylayman. Yani Dünya Uyghur Qurultayıga o'xshash endi mas'uliyatsizlik qilmadi. Oldi keyniga dassimidi. İzchil bo'ldi, uchuq bo'ldi. Menimcha bularniki bu masalani bir taraf qilishi ijobiy deb qarayman, yaxshi deb qarayman. Chunki bundaq bo'lganda ham tashkilotning obraziga foydali, ham ziyonkashlik uchirganlar bo'lsa, masalan bo'lsa deyiladi, iddao bu. Sotdan belirlengen ahval yok. Bo'lsa ularning huquqining qo'g'dilishiga foydali. Ondan keyin bular bilan bundan keyin boshqa tashkilotlar, shaxslar hamkorlashib ishlash kerak. Va bundanki ikkilanmay bular bilan ishlashiga yo'l ochganlik. Tashkiliy masalalarni bir taraf qilish, shaxsiy masalalarni bir taraf qilishga o'xshamaydi. Shaxsiy masalalarni yushirib bir taraf qila olsa, ko'ngil ayab qila olsa, do'stlar bilan yarashib bir narsa qila olsa, ammo tashkiliy masalalarni biraz kesbi ve resmi şekilde bir taraf kılmasam bununki tesiri tügümeydi. Uzun mezgillik yaman tesiri kaldı. Dünya Uyghur Qurultayı bu cihetten yaxşı kılmadı. Reis Dolqul Eysa Efendim başta itiraf kıldı. Şunda kıştan bu qağallıqını keçirim soğan buldu. Keyin inkar kıldı. Efsunlarlık yeri İtirafını İngilizce Twitter'da kıldı, inkarını Erkin Asya Radyosu'da Uygurca kıldı. Berbat bir... Tomaşıp gitti. Berbat bir usul kullandı bu bir taraf kılışta. Pas buldu, hazırlıkça Dünya Uyghur Qurultayı'nın ki baş teftişi bir hakikaten oturgu çıkıp Uygurlarga samimi bir düşünce berip bakmadı. Bu meseleyi qarta uçuq bo'lmadi mesela. Onu qilamiz, bunu qilamiz deb haqiqatan jamiyatdan besim kelgan vaqtda bir ishlarni qildi. Ammo oxirida Dolqun Eysa istifa berdi, vaqtliq Erkin Ekrem efendim o'rniga chiqdi va mustaqil bir tekshirish boshlandi. Shundoq deyildi hamda-ku. Unda natijasini ko'ramiz. Oxirida yana to'g'ri liniyaga qaytib keldi. Ammo başta şuya kelib bo'lguncha nurg'un vaqtni isrof qilib, nurg'unlagan ishonchsizlik, shubhalarninki taqqilishiga haqida nurg'un ig'ir haqoratlarning, gap so'zlarning qilinishiga yo'l ochdi. Shu. Hamsa bugungi suhbatimizni mushaga oyoqlashtirsak, nimani demaydigan bo'ldikmi? İYİ Parti'nin gibi battı o. To'g'ri. O'sha odamning gapi qolib turasa, to'g'ri. Bika adem ismi oldu bizga. Muhim tebede atlab o'tib ketib to'g'ras. Maniki İYİ Parti'ninki nimasi? To'xtang ha. To'xta menlam deb o'tay. Aşağılık qilgan bo'ldi. Biz o'tgan haftadagi nimada paramizda Mahmud Abbas'ın iktidara vaqtda Türkiye Meclisi'de İYİ Parti'ninki Şarkı Türkistan bayrağını üstelge qo'yganligini şu orqali nurg'un kishilarga, nurg'un yerlarga uchirib berganligini tilga olgan edik. Endi mushu oyninki 18-sila İYİ Partisi'ninki reisi başlığı Mustafa Dervişoğlu Sivas'ta bir kültür sanat faaliyetiga qatnashib bu yerda Sharq Turkiston to'g'risida gapirib qoldi. Bu kishi nima dedi desanglar, Sharq Turkiston da'vosi bizningki o'rtaq qimmat qarashimiz bo'lishi kerak. Shuning uchun biz Mahmud Abbasning kutuvga vaqtda Uyg'urlarning bayrog'ini ustalda qo'yishni unutib qolmadik. Mahmud Abbas'na tegishli hurmat bilan kutib oldik. Falastin davosiga sahib chiqdik, ammo Uyg'ur davosini tashlab qo'ymadik. Bundan keyin tashlamaymiz degan mazmunda gap qildi. Men buni bugungi kun tartibga kirgizishimdagi sabab bo'lsa, İYİ Partisi burundan tortib Uyg'urlarningki davosiga ega chiqib kelgan, qo'llab kelgan bir partiya Turkiyada Tigi Milletçi Hareket Partisi'den boğaçqa ideologiya şahlanıp çıkan boğaçqa ideologiya jihatdan bu yerdan hayran qoldik bir narsa yo'q. Aslida hayran qoldig'imiz Milletçi Hareket Partisi'ninki jimjitlik. Ak Parti'ninki
Dur. Boldu. Oldu demeyler. Şuna nelaka bu normal. Ama bu partiye aldığın katamda yerlik sayılamda bek naçar netice gösterken bu açığa. Neticesi qattiq tufallab ketgan bo'lg'achqa partiya almishi burunqi boshliq xonimning ismi nimada? Meral Akşener. Meral Akşener xonim tushib ketdi. Uning o'rniga Mustafa Darvisho'g'li deb bir odam chiqdi. Endi bu odam burun Sharq Turkiston to'g'riliq gap qilmaydi. Men hech ko'rgan, anglagan emas. Endi sen alding o'qidim. Shunga men biroz endi afsuslangan. Chunki İYİ Parti'den başka kişiler battı. Başka biz bildiğin, bizning gapimizni qildigan. Şu ular chiqsa deb umid qilgan. Ama bu adam chiqqandan keyin tunji bo'lib meniki diqqatim tatqan ko'rgan ishim o'tgan haftadagi parlamentdagi harakati bo'ldi. Shuning bilan İYİ Parti'ning boshlig'i bo'lsa, burun Sharq Turkiston to'g'riliq gap qilmaganlarmi, ya'ni gap qildi ekanda dedimda. Endi bu qatim yana bu hareketini qaytadan muqimlashtirib qilgan ishidan qaytadan bir faxrlangan shaklda so'z qilishi mening taxmo diqqatimni tortdi. Ya'ni İYİ Parti'ninki yangi raisimi Uyg'urlar to'g'riliq yaxshi gaplarni qilyotdi. İYİ Partisi Turkiyada davomli Uyg'urlarninki ovozi bo'lishni davomlashtiradigan qiladi. Muşada bir savol tug'ilib qoldi menga. Aslında men tugayli buni. Nima masalan normallıqı burunqi masalan Erdoğan burun ayni vaqtda Cumhurbaşkanı bo'lishdan burunqi ahvol qarsak naytliqi Uyghur davasına ait ko'ngil bilgan masalan degandek nurg'un partiyalar nimaga hukumat bo'lishdan burun nayt yaxshi gap qiladi. Anikeydin hukumatga kelgandan keyin bular jim bo'lib qoladi. Bularninki mayliqi masalan hukumatga kelib bo'lgandan keyin mushta jim qolamdiganda yoki bu nayt mushta davomlashib kelayotgan bir ishmi? Bunun qanday qaraysiz? Menimcha bular hokimiyatga jimib qoladi. Ama jimib bo'lg'uchi ish qiladi. Bunda qara. Bu şuna Türkiye'de o'ngchi partiyalar AK Partiya bo'lsin, Milletçi Hareket Partisi bo'lsin, İYİ Partiya bo'lsin, Sharq Turkiston davosini qo'llaydigan partiyalar hokimiyatga kelmisi yaxshi. Bular hokimiyatga kelmasa, davomli o'qituvchi bo'lib tursa, u chaqda bular eng kuchli ovozni bular chiqardi-da. Bizni qo'llab. Ama bular hokimiyat kelgandan keyin bular Uyg'urlar to'g'riliq gap qilmaydi. Qolgan o'qitish partiyalarninki o tigidan Uyg'urlar bilan ishi yo'q hamda bu solchi yoki markaz sol partiyalarning. To'g'ri. Bular burundan Uyg'urlar bilan ishi yo'qmagandan keyin ular texim Uyg'urlar to'g'riliq muxolifatchilik qilishni qamlashtira olmaydi o'qitishchilik qilishni uchun. Chunki tigidan bo'lmagandan keyin. Tigidan yo'q. Çünkü o'ngchi partiyalar hokimiyatning sirtida tursa yoki bo'lmasa hokimiyat kelib 4-5 yilda almishib tursa, anda uzun turmaychi. To'g'ri. Ondan keyin u chaqda bizga foydali. Chunki Turkiyaning iqtisodiy ahvoli, siyosiy ahvoli bizning derdi yetarli davlat bu. Bunday ahvolda har qanday partiya taxtga chiqqandan keyin dastlabki mezgilda va'dalarini amalga oshirishga urinib boqadi-chu. Ammo u 10 yillab, 15 yillab tursa, yıldız tatib bo'lgandan keyin bunda qarab baqsa, o'shalar o'ylagandek yurmagandan keyin shuni bilan bular yana asli qilibga tushib oladi. Öydiki savat bazaga tushmagandan keyin. Shunga endi İYİ Partiya taxtga chiqsa, yana bularning qilini qilamdi desam, qiladi. Qachon qiladi? 10 yil, 20 yil tursa qiladi. Ama 10 yil, 20 yil turmay 4 yil, 5 yil tursa mayda o chaqda. Chunki yangi chiqqandan keyin xalqqa bergan va'dasini urullashga boshlaydi o chiqibchi. To'g'ri. Ondan keyin uzun turib ketsa o chaqda. AK Partiyami dastlab chiqqanlarda undaq emasdi. Masalan. Belandi yo'q aqlimadi.
2009'daki 5. yıl vakasida irqiy qirg'inchilik degan Erdo'g'an. 2017'deki digili unutmagan bilen. Şuna Udul lıqat, ürümçüge baqa yerlere mesela. şuna uzun turup gelse, işte lıqat kuch menfaat chiritidu. Şuna bilen andaki asliqa. Şuna İYİ Parti mi çıksa, uzunroq 4-5 yılda almaysa, başkasına çıksa, o çağda bizden menfaatimizge faydalı buldu. Bu bir. İkinci biri, bu AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi tek partiydi. Hakimiyetki çıkmayı, ürkütüçülükte tutsa bizden avazımıza cık çıkardı. Milliyetçi Hareket Partisi oylap bak, hakimiyetinin şiriki buluşunu aldı da Erdoğan'la biz doğruluk tolu tenklimente. Ve şiden kıtla koydu adam. Hadi hakimiyetki şirik bolgandan keyin lan ağzını yumdu. Şu Milliyetçi Hareket Partisi'nin hakimiyetki şirik bolgandan hakimiyet sıfağını yakıştı biz için. Yaptı inşallah şunda bula. Hem de men azra qo'shib qo'yaylik. Men har vaqt shu muxoliflarni bek yaxshi ko'rib keldim-chu. Kim qaysi taraf muxolif bo'lsa, masalan, yaqinda Özangma öptüçü balı bolgandan keyin. masalan, nimaga qarasak, hozirgi masalan Falastin masalasida nayti chiң turgan bo'lsa-mu, Uyg'ur masalasida chiң turanmadi. Turanmagandan keyin bu başka şekilde o öktüçü tulayanmagandan keyin hukumatni. Sen bu tanqidlayanmagandan de tıllısak bir kez bizni sulaydı. tanqidlayanmagandan keyin shuning bilan bu yerda qarsam masalan sizlar avval nima masalan Sharq Turkistonga ega chiqinglar, nima ashlarga yordam qilinglar, sizlarning nimaligi masalan islom o'shlar musulmonmi degandek ularninki inkoslari to'kilib ketibdi shu. Men shuni qartab shu o'qituvchilarni har vaqt yaxshi ko'rsak bo'ladi degan. Har vaqt masalan men nimaga nisbatan deb qaradim hamda. Mening qo'shib qo'ydigan mushunchalik. O'qituvchilarni yaxshi ko'rmak har vaqtda ashlar bo'lmagan bo'lsa bizning davarimiz yana solish yana bir narsa bo'lib qoladi. O'ttirda hokimiyat partiyalarning gap qilishimi shu o'qituvchilarningki nimasidan ashlarning Bugün taraf tutup mesela aşılarını tanqidlash uchun biz taraf tuğanlıqı aytılık bek ta'sir bo'ldi deb qarayman hamda. bugün bir saat etrafında kontrol kılımız deb hammadan saat. Hammadan açıp tuttuk. Hamma günah sende. Mayli men kechirim so'rayman xalqimizdan. Mayli hamsa Allohga omonat. Mushagicha kelar hafta ko'rish omon bo'lasizlar. Ani keyin bizni qo'shib olishni, bizniki videolarimizni taqib qo'yishinglarni. Ani keyin bu yerda yetersizlik biz mukammal emas, yetersizlik yerlarimiz bo'lsa, astiga nima chiroyli bir shaklda yezib qo'yishinglarni, tanqid fikrlarni berishinglarni intayin xushallik bilan qabul qilamiz. Hammanglarga rahmat. Hozirgacha 17-18 odam chiqib ketmay anglayotdi. Sizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Bir narsani shu 2 soat anglab turishmi unchalik oson ish emas. Rahmat. Sizlarni texmi yaxshi uchurlar bilan ta'minlash uchun tirishimiz, sizlar yoqtiradigan shaklda so'zlashga tirishimiz. Kelar sonda ko'rishaylik. Omon bo'linglar.